Shoshma, shoshma. Yigitlar gaplashayotganda aralashma. Shu gaplashish deyiladimi? Bars, kechir. Bars, shoshma. Kechir. Bars, Bars, bo'ldi. Ikkalang direktorni oldiga. Shoshma, shoshma. Indamasdan yur. Qo'yib yuboring meni, hammasi joyida. O'g'lingizni singan burni uchun qancha so'raysiz? Eshiting, men, ochig'ini aytsam, men doim sizga o'xshaganlar qonun oldida javob berishini xohlaganman. Shuning uchun hozir tibbiy ekspertizaga birga boramiz. Sizga va'da beraman, barcha tanishlarimni ishga solamanda, barcha idoralarni oyoqqa turg'azamanda, toki u jazosini olmaguncha hech qachon tinib tinchimayman. Yur, o'g'lim. Sizni o'g'lingizni qamash kerak. Bu kim? Bu Polina Tumanova, Dima va Yegorning yangi sinfdoshi. Vlasov Yegor, u birinchi kundanoq meni mazax qilyapti. Barsov esa meni himoya qilgan yagona odam. Bu qanday ajrash? Bu yerda nima bo'lyapti? Mana nima bo'lyapti.